Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana biz Namangan mashina bozoridamiz. Spark avtomobillari qatorida turibmiz. Albatta Spark avtomobillarini so'raganlar uchun maxsus videolavha tayyorladik. Marhamat ko'rishingiz mumkin. Endi esa boshladik. Mana azizlar, birinchi Spark avtomobili oq rangda. Albatta qayta-qayta Spark avtomobilini so'raganlar uchun maxsus eksklyuziv ko'rishingiz mumkin. Oka yili necha buni? 2012-yil ishlab 2015-yilda ishlab chiqargan. Balonlar qanaqa? O'rta holatda ekan balon. To'rtta balon ham o'rta holatda, oka. Mana keyingi yon taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Oka Yevro mi, Aziya mi? Aziya nechinchi pozitsiya bu? Ikkinchi pozitsiya. Mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi pozitsiya Aziya ekan. Albatta, ikkinchi pozitsiya Aziyada rulda ko'tariladi. Konditsioner bo'ladi. Mana yaxshi holatda, aka. Probegi 42 ming yurgan. Hozir ko'ramiz probegini ham, sof probegini ko'ramiz. Mana hozir sof yurgan yo'li. Hozir marhamat, sof yurgan yo'lini ko'rishingiz mumkin. 42265 km ekan. Mana ko'rib turganingizdek, salonlari ham yaxshi holatda. Yana bir ko'rishingiz mumkin. Oka motorlari qanaqa, bir ko'rsatib o'rasa, oldini ochib. Yo, ochavering. Motorlari qanaqa? Avtolyemaydimi? Katta motordan ha bu, aka. Avtolyemaydi. Hadovlari yaxshi. Olgan odam rasxod qilmaydi, aka. Xo'p, akkumulyatorchi. Akkumulyator o'rta holatda ekan, yo, yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi holatda. Aka, bu gazmi, benzinmi? Benzin. Benzin hali gaz o'rnamagan. Zapasga balonlari bor. Bor, hamma. Hamma narsasi bor. Damkrat, kuluch, hamma narsasi bor. Kraskasi qanaqa? Toza mi, aka, buni? Toza. Toza, kraskasi toza. Xo'p, narxini qancha deyapsiz, aka, buni? 7600. Oxirgi narxini qancha deyapsiz? 7300. 7300. 7000 so'raganlar qo'ng'iroq qilaverasizmi yo oxirgi narximi bu? 7300 oxirgi narx. Demak, oxirgi narxi 7300. Telefon raqamingiz o'ka? 673 1770. 93-li 673 1770. 1770. Mana bu Spark avtomobili ham sizdanmi? Bu Spark avtomobili ham bir yo'lda olib qo'ya qolaylik. Ma'lumotlarini keltirib o'tamiz buni ham. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, aka. Balonlari qanaqa buni? O'rta holat. O'rta holatdagi balonlar, mana ko'rishingiz mumkin, to'rtta balon ham o'rta holatda ekan. Mana marhamat, motorlari qanaqa, aka, buni ko'rsatingchi? Kichkina motor. Buni motori kichkina motordan, ha? Motorlari kichkina motor. Buni motorlari kichkina motordan, ha, avtolyemaydimi, aka? Yo'q. Haydovchilari yaxshi. Akkumulyatorlar qanaqa? O'rta holat. Akkumulyatorlar o'rta holatda. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Kraskasi toza mi, aka, buni? Toza. Kraskasi toza. Mana marhamat, salonlarini ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu avtomobil 2-chi pozitsiya, Aziya. Mana ko'rsatkichlari. Albatta, buni ham ruli ko'tariladi, konditsionerlari bor. Barcha qulayliklari yaxshi. Chi holatda? Mana ko'rishingiz mumkin. 2012. Endi sof yurgan yo'li 131901 km ekan. Mana marhamat. Oka, benzinmi, gazmi? Demak, Capron gaz baloni ekan. Zapaska balonlari bor. Damkrat, kuluch, hamma narsasi bor. Oka, kelishib qolinsa, Capron baloni temir gaz balonga almashtirib berasizmi? Kelishib qolinsa, almashtirib berasiz. Xo'p, qancha deyapsiz bo'ladigan narxi, aka? 6000. 6000. Oxirgi narxi. Telefon raqamingiz? 93-673-1770. Xo'p, rahmat, aka. Mana marhamat, navbatdagi Spark avtomobili oq rangda ko'rishingiz mumkin. Albatta, ko'pchilik Spark avtomobilini so'ragan edi. Mana maxsus video tayyorladik, video lavha tayyorladik.
bemalol ko'rib baho berishingiz mumkin. Agarda video lavha yoqsa like bosing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang albatta. Mana marhamat. Yon taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Yili necha o'kka buni? 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Bu 4 ta baloni qanaqa o'kka buni? 4 ta balon yaxshi holatdami? O'rta holatda 4 ta baloni. Salonlarni ko'ramiz. Kraskasi qanaqa o'kka buni? Kraskasi toza. Demak, Aziya qanaqa o'kka? 3-chi pozitsiya. Mana ko'rib turibsiz, Aziya 3-chi pozitsiya. Konditsionerlari bor. Rullari ko'tariladi. Mana marhamat. Salonlarni ko'ring. Ko'rsatkichi 87973 km sof yurgan yo'la. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Albatta, Spark avtomobili ayollar haydaganda ham yarashiqli avtomobillardan biri. Lekin bu ayolmi, erkakmi farqi yo'q. Kim bo'lsa ham yarashaveradigan avtomobil albatta. O'g'a, motorlarini ko'ramiz, ha? Oldini ochib yuborasiz. Motorlari qanaqa, katta motordanmi? Katta motor. Katta motordan, hadovoylar yaxshi. Avtoli yemaydi. Yaxshi holat, akkumulyatorlarchi. Akkumulyatorlar ham yaxshi holat. Demak, olgan odam rasvod qilmaydi bu mashinani. Xo'p, o'g'a, bu benzinmi, gazmi? Gaz. Demak, gaz balon. 75 temirmi? Temir gaz balon. Zapaska balon. Damkrat kulishlari hamma narsasi bor. Qancha deyapsiz bo'ladigan narxi o'ka buni? Oxirgi narxi. Oxirisini 200 qo'yamiz-ku. Ha, demak, qo'ng'iroq. Hozir 7300 so'raganlar qo'ng'iroq qilaverishsinmi o'ka? Demak, 7300 so'raganlar bemalol qo'ng'iroq qilishligi mumkin. Telefon raqamingiz o'ka? 97 tili 216 1999. Rahmat, sog' bo'ling. Mana marhamat, navbatdagi Spark avtomobili oq rangda. Ko'ring, yili necha o'ka buni? 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza o'ka? Toza. Kraska tegmagan, toza. Mana temir gaz balon. Bir ayola ko'rishingiz mumkin. Zapaska balonlari bormi? Damkrat, kulish, hamma narsangiz bor. 4 ta balonlari qanaqa? Koreyski toza balondan ekan-da bu. Mana ko'ring. Koreyski balonda yangi holatda. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. O'z salonlarini ko'ramiz. Albatta, mana ko'rib turganingizdek, 2-chi pozitsiya Spark avtomobili. Mana marhamat, ko'rishingiz mumkin, rullari ko'tariladi. Konditsioneri bor. Mana ko'ring. Hozir mana sof yurgan yo'lini ko'rsatamiz. Sof yurgan yo'llar 41953 km. Rasxodlar yo'q-a o'ka buni? Yaxshi holatdami? Motorlarini ko'rsatasiz o'ka. Mana marhamat, hozir motorini ko'rishingiz mumkin. Motorlari katta motordan. Avtol yemaydimi o'ka? Yo'q. Hadovlari yaxshimi? Mana marhamat, akkumulyatorlari qanaqa o'ka buni? Akkumulyatorlar yaxshi holatda. Garantiya berasiz. Bu taraflardan muammo yo'q. Demak, hech qanday rasxod yo'q bu mashinaning. Kompyuter programmalarga chiqib qo'yilgan. Kompyuter programmasi ham bor, ha, demak. O'ka, narxini qancha deyapsiz buni? Bo'ladigan narxi. 8000 o'zgina kelishtirib. 8000 dan o'tib berasiz. 7300 so'raganlar qo'ng'iroq qilishsinmi, o'ka? Yo'q. Yo'q, 7300 dan balaroq, ha, 7500. 7500 ga bermayapsiz, ha? Demak, undan ozgina balaroq. Demak, baho qilishdi 7500 ga. Undan ozgina balaroqqa bermoqchisiz. Demak, 7500 dan balaroq narx baholaganlar qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Telefon raqamingiz, o'ka? 90li 551 3511. Rahmat, sog' bo'ling, o'ka. Mana navbatdagi Spark avtomobili oq rangda. Marhamat, ko'ring, yili necha o'ka buni?
2012 yılda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza mo'ka? Qayerda o'z ko'rsatasiz o'taman, aka? Ha, balonlar qanaqa 4 ta baloni? O'rta holatda ekan balonlari. Balonlari o'rta holatda, marhamat ko'rishingiz mumkin. Kraska qayerga tekkan? Ko'rsating, aka? Demak, shu yerga tekkan. Old orqasidan qalta yemagan, ha? Mashina yaxshi holatda, motorlarini ko'rsating, motorlarni ko'raylik, aka. Demak, avval salonlarni ko'rib o'tar ekanmiz. Mana marhamat salonlarni ko'rishingiz mumkin. Birinchi pozitsiya Aziya ko'rishingiz mumkin. Mana marhamat to'liq holatda ko'rsatkichlari. Mana marhamat. Oga sof yurgan yo'lini ko'ramiz-a, kalitni berib turasiz. Mana marhamat. Sof yurgan yo'li hozir ko'rsataman. 151940 kilometr ekan sof yurgan yo'li. Oga oldini ochib yuborasiz, motorlarini bir ko'raylik. Motorlar qanaqa? Motorlar kichkina motor. Kichkina motor, haydovchi yaxshi. Qanaqa haydovchilar yaxshimi? Avto yemaydi, yaxshi holatda. Akkumulyatorlar qanaqa? Joyida. Yaxshi holatdami? Bu gazmi, benzinmi? Temir gaz balon. Ko'rsatasiz aka uni ham. Zapaska balonlar bormi? Zapaska. Mana ko'ring. Temir gaz balon, zapaska baloni bormi? Bor. Zapas baloni bor. Damkrat, kulish hamma narsasi bor. Oka, bo'ladigan narxini qancha deyapsiz buni? Bo'ladigan narxi. Bo'ladigan narxi. Nechani tushmaymiz? Demak, 5500 dollardan tushib berar ekanlar. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Albatta, kelishib xarid qilishingiz mumkin. Telefon raqamingiz oka? 93-lik. 403 4724. Rahmat, sog' bo'ling oka. Mana marhamat, navbatdagi Spark avtomobili qizil rangda. Albatta, ayollarimiz ham so'rashgan edi. Kommentariyada Spark avtomobilidan bo'lsin deb yozib qo'yishgan edi. Oka, yili nechchi buni? 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Kraska toza mi, aka? Kraska polni toza. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Balonlar qanaqa? To'rtta balon ham o'rta holatda, aka. Yo'q, yangimi? O'rta. Mana ko'rib turibsiz, o'rta holatdagi balon. Nechinchi pozitsiya bu, aka? 1 yevro. Hozir mana 1 yevro. Nechchi? Spark avtomobilini salonini ko'ramiz. Mana marhamat, ko'rishingiz mumkin. Albatta, a'lo darajada ekan. Hozir mana ovozni sal pasaytiraylik. Mana marhamat, ko'ring. Demak, yevro bir bo'lsa avtomat korobka bo'ladi. Rullari ko'tarilmaydi. Konditsionerlari bo'ladi albatta. Marhamat, o'rindiqlarni ko'rishingiz mumkin. Chexollar ham yangilangan ekan. Hozir sof yurgan yo'lini ko'ramiz. Sof yurgan yo'li 95261 km. Marhamat. Oka, oldini ochib yuborasiz, ha? Motorlarni bir ko'raylik. Xo'sh, Farhodjon. Mana marhamat, motorlarni ko'rishingiz mumkin. Kichkina motordan. Oka, avtol yemaydimi? Haydovchilar yaxshimi? Akkumulyatorlari yaxshi. Yaxshi holatda. Demak, signali qayta jihoz bo'lgan. Mana ko'rib turganingizdek, putning signali maxsus holatda o'rnatilgan ekan. Oka, benzinmi, gazmi bu? Kelasiyam. Demak, gaz balon bor, temir gaz balonmi? Zapaska balonlari bor, damkrat. Ko'rsatasizmi, aka, shuni ham? Mana marhamat. Demak, temir gaz balon, zapaska balonlari bor. Aka, bo'ladigan narxini qancha deyapsiz buni?
Demak 6800 dollar kami bor, ha? Demak bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Kelishib tortishib olishingiz mumkin. Oga, buni afirmatlarni o'zingiz to'g'rilab berasiz, ha? Bu tomondan muammo yo'q. Telefon raqamingiz oga? 91 li. 295. 400. Rahmat, sog' bo'ling aka. Mana navbatdagi Spark avtomobili, oq rangda. Ko'ring. Yili necha oka buni? 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza oka buni? Kraskasi toza. Petnosi yo'q, hech qaytdi. Petnosi yo'q. To'rtta balonlari qanaqa? Yangimi yo o'rta holatdami? O'rta holatdagi balon, mana marhamat, balonlarni ko'ring. Albatta Cobalt diskasini qo'ygan ekanlar. Yarashib turgan ekan o'zi ham. Mana marhamat, ko'rishingiz mumkin. Oka, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Oka, motorlarni ko'rsatib yuborasiz. Motorlarni ko'rsatib yuboring. Oldini ochib yuborasiz. Mana motorlari katta motordan ekan. Qadovasi yaxshimi aka? Avtol yemaydimi? Bu tarafdan rasxod yo'q. Muammo tarafi yo'q. Akkumulyatorlarchi? Yaxshi. A'lo darajada. Demak, rasxod qilmaysiz. Sotib olsangiz, salonlarini ko'ramiz. Mana marhamat, ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi pozitsiya Spark avtomobili. Konditsioneri bor, rullari ko'tariladi. Mana marhamat. Muammolar yo'q, mana ko'rishingiz mumkin. Kilometr 66 mingdan. Hozir mana sof yurgan yo'lini ko'ramiz. 66120. 66 ming yurgan ekan, ko'rishingiz mumkin, sof yurgan yo'li. Oga, gazmi, benzinmi? Benzin. Benzin hali gaz o'rnamagan, ha? Sotib olgan kishi gaz o'rnatib olishligi mumkin. Oga, bo'ladigan narxini qancha deyapsiz buni? Bo'ladigan narxi. Bo'ladigan 6.5. 6.5 ga oxirgi narx, ha? Telefon raqamingiz oka? 90 li 550 litr. 11.66. Rahmat, sog' bo'ling.